Xulosa, главный prizimiz Damas avtomobili. Baxtli oilaga, xudo xohlasa, Damas avtomobilini o'zimiz, shaxsan o'zimiz borib topshiramiz. Обязательно. Hamdasa 18 dan ortiq sovg'alar sizni kutmoqda. To'liq sindiriladi. Birinchisi. Bismillahirrohmanirrohim. Agar birinchisi. Bakın. Alloberganov Urug'dan gaz plita sotib olibdi. Bog'ot, Xorazm. Bog'ota ketdi. Bir dana cho'p beramiz. Alloberganov O'ktam. Qani kim ekan? Sadullayeva Intizormi? Sadullayeva Intizor. Gaz plita sotib olibdi. 4 yil. 4 yildan Sadullayeva Intizor. Qani, bismillah. Kim ekan bu uchinchisi? Yomon o'rag'an ekansizlar. Ochilmasidan o'radi. Ha. O'ralgan bu odamlar xafa bo'lmasin deb. Kim? Xudoyberganov Xudoyberganov Umida Umida. televizor sotib olibdi. Ya, Yudirsin. Yudirsindan Xudoybergan va Umida. Ana to'rtinchisi. O'ralgan jonli. Kim ekan bu? Hajiyev Hajiyev Ibrohim. Ibrohim. Amirobod Ofi. Kim mashina olibdi? Amirobod Ofi shunda Sarabil. Sarabidan. Gap bo'lishi mumkin emas. Kim To'rtinchi mashina- cho'p. Eng kichkina sovg'amiz, xudo xohlasa, o'ynaymiz. Aralashtirib. Aralashtirdim bola. Qani, bismillah, yetdi. Qaysi? Bu oxirgi cho'p Oxirgisi. beramiz. Ava. Beshinchisi. Beretov Nag'met Nag'met холодильник sotib olibdi. 4 yil. To'rtko'ldan gap bo'lishi mumkin emas. Beshinchi cho'p beramiz va nihoyat eng kichkina bo'lgan sovg'amiz, tekinga 5 dona cho'p beramiz. O'z egalarini top. 5 dona термопод, endi sezoni kelgan narsa, ko'pchilik biladi. Hozir tefal necha litr bo'ladi? Kichkina bo'ladi, a? Kim qani? Sultonov Azimboy холодильник sotib olibdi. O'zbekiston 16 bir gap. 16 brigaddan, O'zbekistondan. O'zbekistondan birinchi cho'p. Cho'p, термопод ni o'ynaymiz, xudo xohlasa. Ikkinchisi. Qani, kim ekan bu? O'rinbayev. O'rinboyev Xudoyor O'rinbayev пылесос sotib olibdi. 50 kala. Qirqizobod. Mashalloh, 50 kaladan. Bir пылесос olib. Deydi. Meretova Gulandon televizor sotib olibdi. To'rtki Ilamonov Ofi. Elomonov Ofidan. Ilamonov. To'rtinchi термопод g'olibini aniqlaymiz hozir. Nursultona Instagramni katman urun. Qani, qani, kim ekan bu? 7 термопод. Mat nima deydi? Mat yo'q. Endi sal yozuvlarda xatolik bo'ladi. Qo'l yozilgandan keyin aristokratik. Matiya Supov Sobur konditsioner sotib olibdi. Победа, To'rtko'l. Победа dan To'rtko'l. Mashalloh. 7 dona. Tendan. Nenalik. Teyindan ol. Ha, ustidagilar xafa bo'ladi-da. Bo'ldi. Термопод 5, oxirgi термопод. Oxirgisi, beshinchisi. Kim bu? Xo'jabekov Ro'zimboy konditsioner sotib olibdi. Sho'raxon, To'rtko'l. Sho'raxondan. Gap qo'shilgan. 5 термопод va nihoyat oxirgi термопод imiz yetdi, xudo xohlasa. Пылесос o'ynaymiz endi. Do'stlar, пылесос bilasizlar, ko'pchilikka kerak, qo'yatadiganlar ham, uyini ham endi supchaga hojat yo'q, shuning uchun пылесос ishlatadilar endi. Ay. Bundan keyinroqni olaymi? O'ng taraf. Chiqardi chaqir, birinchisini olib qo'yish o'zi. Gang. Gang. Keling, keling, ol. Keling, oling. O'zingiz tanlang. Tanlang. Al. Xudo xohlasa. Пылесос g'olibini aniqlaymiz. Birinchi пылесос ni g'olibi shunda kim? Jumamuratov Berdimurod konditsioner sotib olibdi. To'rtko'l. To'rtko'ldan. Har bir xonadon bora birma-bir telefon ochiladi. Agar дворник oson, baribir telefon ochib, hammasi beriladi shu. Ikkinchi пылесос g'olibi Allasov Muzaffar kir mashina sotib olgan Xazaris. Xazaris. Mashalloh. Xazaris. Shunda uchinchisimi? Uchinchi пылесос o'ynayapmiz, xudo xohlasa. Uchinchi пылесос g'olibimiz Yusupova Shirin пылесос sotib olgan ekan. Ellikqal'a. Ellikqal'ani yana bir пылесос ini olib ketadi. Mashalloh. Ana, o'zlari ham shu ekan, gem kerak gem. Keling. Mana, пылесос lar yozib, ha? Пылесос lar yozamiz. Mana. Xudo xohlasa, yaxshi kunlar. Bo'ldi. Haqqoniy aka o'yin. Rozimisiz? Biletini berib boraylik endi. Olib ketaradi. Mang olib keting buni, biletingizni. Пылесос imiz. Beshinchi пылесос. Xudo beraman desa shundagi odamga beradi. Beshinchi пылесос g'olibini aniqlaymiz. Xudo xohlasa. Abdullayev ne dedi? Niyozbek. G'iyosbek, Abdullayev G'iyosbek. Bir dona bitishga olgan ekan. Gaz bitta ustida дымоход, 4 kirdi. Bir пылесос o'tib olamiz. Ana, bir пылесос. Boshqa g'olibini aniqlaymiz. Hozir bu qo'l avtomat kir mashina, to'g'ri? Qo'l avtomat kir mashina. Chekilolik 7,5 kilo. 7,5 kilolik, ya'ni kattasidan qo'l avtomat kir mashina, xudo xohlasa 2 dona qo'yilgan. Xudo xohlasa shuni o'ynaymiz. Endi buni yana bir oralashtirib boring. Aralashtiramiz. Xudo xohlasa, qani bismillah. Qani Qani birinchisini g'olibini kir mashinasi. Kir mashinani aniqlaymiz. Qani kim ekan? Qani bismillahirrohmanirrohim ketdik. Rustamova Umida стиральный mashina sotib olgan ekan Bo'stondan. Bo'ston. Yana bir kir mashina olib ketasiz. Mashina oxirgi kir mashinamiz. Neydan oling, ayting. Ha. Boyib O'tkirmi? Kazakov Kazakov O'tkir стиральный mashina sotib olgan 4 ekan. kunda Bu 4 Kazak kunda O'tkir. Kir mashina, kir. Yana bir kir mashina sotib oldilar. Yutib oldilar. Agar bu kir mashina kerakli bo'lsa, boshqa narsaga o'zgartirib ham beramiz. Variant bor. Varianti bor. Mashalloh, ana gap bo'lishi mumkin emas. Bo'ldi, bo'ldi, aralashtiramiz. Yana sovg'amiz katta edi. Shu yerdagilardan torttiramiz. Endi sovg'amiz katta edi. Xudo xolasa endi gaz plitasi do'stlar, eng kerakli narsalardan birisi xo'jaligimizda, xudo xolasa. Bu haqida ozgina tushuntirib bering. Bu gaz plitamiz, полный 4 ko'zli gaz bo'ladi. Духовка ni usti pasti yonadi, зажигалка si, свет i, ichini cho'yin bo'ladi, нержавейка li eng full varianti. Bundan 2 dona qo'yilgan, buni g'olibini aniqlaymiz. Bu ikkimi, bir danami? Yo'q, hozir birisi qo'yilgan, yana birisi bor. Ikkisi. Mashalloh, ana men bir deb o'ylab turibman. Yo'q, ikkisi. Gap bo'lishi mumkin emas. Super ina. Xudo Endi xohlasa. shu yerdan xohlagan birov kelib shuni aniqlab bersin, ichini olib. Yosh bolalar, ish bolalar. Qani? Qani? Ina. O'zim chamada aylantirdim, hozir og'zi ochiqdan tushib ketsa keyin Yo'q, bolaga aytinglar, beringlar. Aralashtirib turib, aralashtirib, qani. Shu ukamiz birsini tortsin, qani. Hozir birinchi g'olibini aniqlaymiz. Tilak tilab turing, xudo xohlasa olasizlar. Yaxshi niyat. Qani, tort uka. Qani kim ekan? Qani. Baronova Sayyora. Sayyora. Umratovna. Beruniydan Beruniydan. konditsioner olgan ekan. Konditsioner. Bir dona gaz plita Gaz olamiz. plitasi tekinga, xudo xohlasa. Benden ham yuraklar taqillab turgan, inshaalloh. Damas avtomobilimiz haqqoniy insonlar, eng kerakli insonlar nasibasi deymiz. Xudo xohlasa, niyat qilgan inshaalloh aynan shu namozni bosish mumkin. Ikkinchi gaz. Ikkinchi gazni g'olibini aniqlaymiz. Qani shu yerda turganlar bilsinlar. Mana shu yerda turgan birov tortsin yana, kim tortadi? Kichkina bolasi. Qaysi kichkina Man bola? bolamga. Ha. Ha, ikkinchi gazimiz g'olibini aniqlaymiz hozir. Ben уже qo'lim qaltirab boshladi-da. Sovg'a katta edi уже. Bu da oxirgi gaz Oxirgi plitamiz. Finish yaqinlashib qoldik. Kim bu? Ilmedov Qurbon Muhammad. Qurbon Muhammad. Televizor sotib olgan ekan, 4 yildan. O'zlarimiz 4 yil ekan, gap bo'lishi mumkin emas yana, do'stlar. Soat 4da bo'ladimi? Mana buni endi aralashtiraman degan kelib aralashtirsa o'zi. Yana shu kichkina qiz Ama agar ishonmay turgan Yo'q, ishonmay turgan kelsin, aralashtirsinlar. Kim? Nechaga? Siz 570 ming qizim. Buni o'zlarimiz sotib olamiz. Ishlatamiz. 570 ming Kim biror? Qani, yine geldiler. Xudo xohlasa yana Damas'imizni aralashtiradilar. Hozir hamma lekin tushib ketmasin bu içinden. Bilet tushib ketsa javobgarlik sizda lekin. Menimcha hammasi haqqoniy bo'lib turibdi o'xshaydi, to'g'rimi? Xudo xohlasa finalga geldik. Yo'q. To'g'rimi? Damas'ni aniqlaymiz. Boshqa sirtdan aralashsin, sirtdan. Ushlab, o'zini ushlab aralashtiring. Kime nasip etadi? Mehr bilan. Kim oladi? Mehr bilan. Keyin chiqar. Qo'lni endi qo'ying. Keyindagilar Qo'lingizni ko'rsin hammaga. Ikki qo'lingizni arg'ina. Endi qo'lni ichini aralashtiring avval. Qo'lni. Hozir qiynab turgan bo'lsangiz pastroq qo'yib oling, pastroq yerga qo'yib oling. Nima qo'yib uzunroqdan man o'ng'aylida pishadi. Ko'ringlar teyindan. Iloyim shu YouTube Xudo xohlasa eng kerakli insonga, zarur bandaga nasib etsin deymiz. Shatsin, osinmi? Damas, Damas. Ava. Главный prizimiz Damas avtomobili, do'stlar. Xo'jalik Semya Bakar avtomobil. Damas legenda. Gitti. Ketdi Alındı. Xudo xohlasa. Qani, Qani? qani bismillahirrohmanirrohim. Hammasi chestimi, qo'limda hech narsa yo'qmi axir? Точно, ko'rib turibsizlarmi? Qani, bismillah. Ko'rsatmadik. Так, Masharipov Durduvoy. Durduvoy. Televizor sotib olgan ekan 4 yildan. 4 yildan Masharipov Durduvoy, do'stlar. Kim? Beda bormi? 4 yildan beda bormi? Yo'q, hay. Masharipov Durduvoy 4 yildan. Kattaroq odam o'xshaydi. Nomerini aytamiz. 97 561 16 50. Gap bo'lishi mumkin emas. Agar siz ko'rib turgan bo'lsangiz, Shuni o'zini. Telefon Telefon aytinglar. Mikrofondan. Oho, boshqa nomer yozmabmanmi? Bir nomer bor ekan. Nima deydi? Xizmat ko'rsatish doiralari ko'rsatish. Avtomobil emas, ko'paytirishga harakat etamiz. Sovg'alarimizni bundan ham yana masalan hozir 18 soatlik, 19 soatlik sovg'a bo'lsa, 20, 30, 40 aytamiz. Inshaalloh bizdan faqatgina sizlar qo'llab-quvvatlasanglar, moddiy ishlasanglar, inshaalloh zo'r narsalarni qo'yib berishga bizlar harakat etamiz. Shu yerda turganlar. Og'amdan pazarchingizni olib ketasiz. Kelib turganingiz uchun, bizlarni kuzatib turganingiz uchun bo'ldi. Hech qanday pul to'layapti, to'g'rimi? Yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas. Ya bir adama bir. Ana niyetingiz Bir adama bir. Bize bir yıl geldik sonra almak. Alın pazarki beradi. Ha o'sha ketdi u. Hozir geldik amaqa dedilar. Bo'ldi. Beringlar bir chang. Bir tempoli ketdi, Xudo xohlasa yana. Olinglar. Og'a, Hazrati videolar bosib berdim o'tiraverasiz. Yana televizor sotib olgan ekan. Bu ham bir odam birsini beramiz. Ana do'stlar. Ikki biletim bor. Ya bir adama. Bir hamma chetdan keyindan. Rahmat. Nima Bilet. Biletni oldim. Ina bu siza. Так, ina bu siza. Siz Olishim kerak. Bo'ldi. Rahmat. Televizor oldim. Televizor sotib olgan ekan bu yon biratimiz. Edan siza. Alın yaxshi kunlarda ishlatinglar. Unda do'stlar, Так, siz 55 televizor Monik sotib olgan ekansiz. Mang siza. Bilet olib keling, biletni bu yoqqa olasiz. Qani bilet? Так, gaz plita. Bilet bilan kelyapti. Mang siza gaz Boshqa yana nima bo'laman bundan boshqa ish bormi meni? Bo'ldi, shu beradi, bersa. Tekinga faqat bilet olib Qani Qani bileting? Ana. Kirmoshi. Birini olasan, Mang. birini. Bilet uyda qanday so'radimi? Пылесос. Hey, demak bermaysiz sizlarmi? Ha, bular ketdi hammasi. Ha, shu deydi birni beraver axir bizlara. Bo'lmasa qo'shalik. Biletimiz maishatlikdan ber birni Sultonboy. Холодильник. Ayollarimizga qizildan barik mang. Ha? Yo'q, bu o'ynaldi-ku. Bu o'ynalgan bu odamlarga beriladi. Bu o'ynalgan odamlarga. Qarang bitta bilet olsa endi. Qarang endi shu narsalarni. Bilet bor.